Hurmatli talabgorlar, Tanlov Edu.uz saytidan qanday qilib ro'yxatdan o'tishni ko'rsataman. Dastavval siz OneID tizimidan ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak. Buning uchun sizga o'zingiz nomingizdagi telefon nomer kerak. Keyin esa Tanlov Edu.uz saytiga kirasiz va vakatsiya bo'limini bosasiz. Vakatsiya bo'limini bosganingizdan keyin sizga bir nechta vakatsiyaga berilgan maktablar ro'yxati e'lon qilinadi. Mana hozir keyin filtr tugmasini bosib, o'zingizga yaqin hududdagi maktabni belgilaysiz. Mana biz hozir Jizzax viloyati Jizzax shahrini tanlaymiz. Mana Jizzax shahridagi bir nechta maktablar vakansiya berilgan. Biz mana 21-maktabni tanlaymiz. Chunki 4 ta ariza bor ekan. Hozir arizalar sonini ko'ramiz, keyin nechtaga ko'payadi. Bosganimizdan keyin mana biz o'zimiz ma'lumotlarimiz chiqadi, telefon nomerlarimiz, barcha ma'lumotlarimiz chiqib keladi. Keyin bu yerda faqat biz kerak bo'lgan yacheyka zaruriy hujjatlar bilan oferta shartlari. O'sha chunki mehnat faoliyatimiz OneID tizimida to'liq ko'ringan. Mana zaruriy hujjatlar ustiga bosib, obyektivdan yuklaymiz. Keyin ommaviy ofertaga roziman deysiz. Ustiga bosib pastda va arizani yuborasiz. Ariza yuborganingizdan keyin o'zi ariza shakllantiriladi. Mana nomerlar bilan chiqarib qo'ydi. Keyin qaytib boyagi 21-maktabni ko'rsangiz, ariza 4 ta edi-ku, 5 ta bo'lib qoladi. O'z-o'zidan sizniki ham qabul qilingan bo'ladi. Lekin mana holat yangi turibdi. Siz tekshirib turishingiz kerak, qabul qilindimi, yo'qmi, shuni bilib. Keyin qarang, yana bitta narsa. Elektron pochta mana biriktirilmagan. Siz ham o'shanda elektron pochta biriktirib qo'yishingiz kerak. Mana ustiga bosib elektron pochtangizni kiritasiz. Elektron pochtangizga SMS keladi va mana o'z-o'zidan elektron pochta ham biriktiriladi.